Mana shu biosimdan ham boshladi, akkuratni qilib, paradga qilib ishlatamiz xudo xolisa. Motorni ko'rsatib o'tamiz mana. Akkuratni sifatli qilib to'g'rilab qo'ydik. Ketgan simlarni alishtirib. Ketgan simlarni alishtirib, to'g'rilab, ideal holatda ishlatib qo'ydik. Simlarni ham ko'rishingiz mumkin. Buni akkuratni qilib, xudo xolisa to'g'rilab beramiz. Vaqt simlarni akkuratni qilib to'g'rilab beramiz. Mana simlarni ustiga g'ofraverib, akkuratni qilib mana xudo xolisa to'g'rilab qo'ydik. Ya'ni buni orqasi ko'piniki payat qilingan, chunki orqa patrollar yaxshi emas ekan, o'zini payat qilib chiqilgan simlar. Put yopyapti, mana ochyapti, bemalol ko'rishingiz mumkin. Bu mashinada motorni bilan to'g'rilab berdik mana. Ketgan simlarni alishtirib, ideal holatda qilib berdik mana. Kapot svetlari ham yonadi, qo'yib yuborsanglar yonadi, bossanglar o'chadi mana. Ketgan relaylarni alishtirib, xudo xolisa mana to'g'rilab berdik. Mana patfani svetlari yonib o'chyapti mana. Pavrotlar yonib o'chyapti mana tabloda. Danni blижнийлар yonib o'chyapti. Maytofonlar ishlayapti. Salon asoshinalarigacha yonadigan qilib berdik. Bemalol ko'rishingiz mumkin mana. Tormoz, patfani, zadniy svetlargacha yonyapti. Pultni bossanglar mana eshiklar joyi mana. Bagaj o'chaganlari bilan ishlayapti. Ko'pchilik narx-navo bo'yicha so'rashibdi. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqinglar, narxlarni kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Buni yana bir marta ko'rsatib o'tamiz mana. Sizlarga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aytasizlar, akkuratni sifatli qilib elektr montaj bilan full variantda ishlatib beramiz. Bu videoni retro so'roqlarga jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.